Lokatsiyani zo'rligini qaranglar. Mana Ko'kcha masjid. Shundoq namozdan chiqasiz, ro'parasida Qaldirg'och milliy taomlar. Ichkarichi vobshe shikolat. Bu Qaldirg'och milliy taomlarining ikkinchi filiali. Interyerni qarang, odam ko'rib ko'zi quvnaydi. Bir o'tirishda 500 ta odam bemalol sig'adi. Saharlikda kelsanglar 2 xil osh, to'y oshi hamda zig'ir oshdan yeb ko'rsanglar bo'ladi. Menga oshlari juda ham yoqdi. Tobida pishirilgan. Mana shu g'urob bilan hech chiqisha olmadim-da. G'urobmi, tulobmi o'zi nomini ham bilmas ekanman. O'zi saharlikka to'y oshi yegan ma'qulmi yoki zig'ir oshmi? Bilganlar kommentda yozib ketinglar. Bu yerda nafaqat milliy taomlar, balki Yevropa taomlari hamda Uyg'ur taomlari ham bor. Masalan, Yevropa taomlaridan Chateaubriand etib ko'rdik. Bu 3-4 kishiga mo'ljallangan taom. Molli bonfilesini sariyog'da qovurishgan. Qovurganda hamchi juda yumshoq va mazali qovurishibdi. Iftorlikka so'qoni ko'k somsasini ham tayyorlashayotgan ekan. Saharlik demoqchi bo'lsanglar, qoladimi yo'qmi endi bu yog'i peshana. Uyg'ur oshxonasining sifatini bilish uchun Uyg'urcha lag'mon ham yeb ko'rdim. To'g'risini aytaman, menga hammasidan ham lag'mon juda yoqdi. Mohir oshpaz pishirgani bilinib turibdi. Va jusi ham, xamiri ham joy-joyida. Bu interyerni ko'rib narx-navosi patolog ekan deb o'ylab qolmanglar. Narx-navo sredniy, letskiy plashatkalari ham bor. Qaldirg'och milliy taomlari 24 ga 7 ishlaydi. Siz bu yerga kim bilan kelgan bo'lardingiz? Bu videoni o'sha insonga jo'natib qo'ying.